Inson va uning organizmi haqida 100 ta qiziqarli fakt. Inson tanasidagi qon bilan ta'minlanmaydigan yagona a'zo ko'zning shoh pardasidir. Ushbu a'zo kislorodni to'g'ridan-to'g'ri havodan oladi. Bola 7 oyligigacha bir vaqtning o'zida ham nafas olib, ham yutinish xususiyatiga ega bo'ladi. Kalla suyagi 29 xil suyaklardan tashkil topgan. Aksirgan vaqtda organizmning barcha a'zolari to'xtab qoladi. Hatto yurak ham. Miyadan keladigan nerv impulslari soatiga 274 km tezlikda harakatlanadi. Bir inson miyasi kun davomida mobil telefonlardan ham ko'proq elektr impulslarni hosil qiladi. Inson yuragi umri davomida 182 million litr qonni haydab beradi. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Siz ushbu jumlani eshitayotganingizda tanangizdagi 50 ming eski hujayra nobud bo'lib, yangisi hosil bo'ladi. Homila 3 oyligidan boshlab barmoq izlariga ega bo'ladi. Ayollarning yuragi erkaklarnikiga qaraganda tezroq uradi. Charles Osborne ismli inson 68 yil mobaynida to'xtovsiz hishqoq tutgan. Unaqaylar chapaqaylarga qaraganda o'rtacha 9 yil ko'proq umr ko'radilar. Taxminan 3-2 qism insonlar bo'sol etgan vaqtida boshlarini o'ng tomonga egadilar. Inson 90% tushini esidan chiqarib qo'yadi. Inson tanasidagi qon tomirlarining umumiy uzunligi 100 kilometrni tashkil etadi. Bahorda nafas olish tezligi kuzdagiga qaraganda 3-1 qismga yuqoriroq bo'ladi. Inson butun hayoti davomida 17 terabayt ma'lumotni yodida saqlab qoladi. Inson tanasidagi issiqlikning 80% bosh orqali tarqaladi. Siz qizargan vaqtingizda oshqozoningiz ham birgalikda qizaradi. Tana vaznining 1% ga teng miqdorda suv yo'qotilganida odamda chanqash hissi yuzaga keladi. 5% suv yo'qotish hushdan ketishga, 10% suv yo'qotish esa suvsizlikdan nobud bo'lishga olib keladi. Inson tanasida kamida 700 ta ferment faoliyat olib boradi. Inson ongli ravishda orqasi bilan uxlaydigan mavjudotdir. 4 yoshli bola kuniga o'rtacha 12 mingta so'z aytadi va 100 ga yaqin savol beradi. Odamlardan tashqari o'ziga xos barmoq izlariga ega jonivor koaladir. Mavjud bakteriyalarning atigi 1% insonlarda kasallik chiqaradi. Kindik fanda umbilikus deb ataladi. Inson organizmida yagona qayta tiklanmaydigan a'zo tishdir. Insonning uyquga ketishi uchun o'rtacha 7 daqiqa kerak bo'ladi. Unaqaylar ovqatni ko'proq o'ng jag'lari bilan, chapaqaylar esa chap jag'lari bilan chaynaydilar. Dunyoda chapaqaylar soni atigi 7% ni tashkil etadi. Olma va banan hidi ozishga yordam beradi. Insonning sochi butun umri davomida 800 ming metrgacha o'sadi. Quloqlarini qimirlata oladigan insonlarning 3-1 qismi faqatgina bitta quloqini harakatlantira oladilar. Inson o'z hayoti davomida o'rtacha 8 ta kichik o'rgimchaklarni yutib yuboradi. Inson tanasidagi yashaydigan bakteriyalarning umumiy og'irligi 2 kilogramni tashkil etadi. Organizmdagi kalsiyning 99% tishlarda saqlanadi. Insonning lablari barmoq uchlariga qaraganda 100 marta sezgirroq bo'ladi. Haqiqiy bo'lsa, pulsni daqiqasiga 100 martagacha ortirishi mumkin. Chaynash muskullarining haqiqiy kuchi bir tarafning o'zida 195 kilogramga teng bo'ladi. Bo'sa olish vaqtida bir insondan boshqasiga 200 dan ortiq turli bakteriyalar o'tishi mumkin. Baxtimizga, ularning 95% organizmda hech qanday xavf tug'dirmaydi. Bokiralardan qo'rqish fanda partenofobiya deb nomlanadi. Tish emali inson organizmi tomonidan ishlab chiqarilgan eng mustahkam to'qima sanaladi. Inson tanasidagi barcha temir moddasini to'plab chiqsak, undan soat uchun kichik buragich yasash mumkin bo'ladi. Shamollash chaqiruvchi 100 xildagi viruslar turi mavjud. Yetarli miqdorda bo'sa olish har qanday saqichdan yaxshi. Chunki u og'iz bo'shlig'idagi kislotalikni me'yorlashtiradi. Inson hayvonot olamida to'g'ri chiziq chiza oladigan yagona vakildir. Inson butun umri mobaynida uning terisi taxminan 100 marta almashadi. Kuniga bir pochka sigaret chekadigan inson CD orqali yiliga taxminan yarim piyola smola ajratadi.
Ayollar erkaklarga qaraganda 2 marta kamroq kiprik qoqadilar. Haqiqiy ehtirosli bo'lsa, miyada xuddi parashutdan sakrash yoki miltiqdan o'q uzish kabi kimyoviy jarayonlarni yuzaga keltiradi. Erkaklarning bo'ylari 130 sm'dan, ayollarning bo'ylari esa 120 sm'dan past bo'lganlarida pakana hisoblanishadi. Inson tanasidagi nerv impulslari soniyasiga 90 metr tezlikda joylashadi. Inson bosh miyasida 1 soniyada 100 ming kimyoviy jarayonlar amalga oshadi. Bolalar tizza qopqoqsiz tug'iladilar. Ular 2-6 yoshdagina hosil bo'ladi. Agar bir tuxum hujayradan rivojlangan egizaklarning birida qaysidir tish yetishmasa, xuddi shu tish ikkinchisida ham mavjud bo'lmaydi. Inson o'pkalarining butun yuzasi taxminan tennis kortiga teng keladi. Malla sochli insonlarda qora sochlilarga qaraganda soqol tezroq o'sadi. Inson organizmida leykositlar 2-4 kun, eritrositlar esa 3-4 oy yashaydi. Inson tanasidagi eng kuchli muskul tildir. Inson yuragining hajmi uning mushtiga teng bo'ladi. Katta odamning yuragi 220-260 gramni tashkil etadi. Inson tug'ilgan vaqtida uning miyasida 14 milliard hujayra bo'ladi. Chaqaloq tug'ilganida uning tanasida 300 ta suyak bo'ladi. Voyaga yetganida esa ular 206 tani tashkil etadi. Insonning ingichka ichagining uzunligi 2,5 metrni tashkil qiladi. Insonning o'ng o'pkasi chapiga nisbatan ko'proq sig'imga ega. Katta odam kuniga taxminan 23 ming marta nafas olib chiqaradi. Erkaklar organizmidagi eng kichik hujayralar bu spermatozoidlardir. Insonning og'iz bo'shlig'ida 40 mingga yaqin bakteriyalar yashaydi. Inson tanasida 2 mingta tan bilish retseptorlari bo'ladi. Inson ko'zi 10 millionta rangni ajratish imkoniyatiga ega. Inson yuragi shunday bosim bilan ishlaydiki, ushbu bosim qonni 4-chi etajga olib chiqish uchun kifoya qiladi. Bolalar bahorda tezroq o'sadilar. Inson jilmagan vaqtida 17 ta, g'azablangan vaqtida esa 43 ta muskuldan foydalanadi. Inson samolyotda uchgan vaqtda sochlarining o'sish tezligi 2 barobarga ortadi. Atiga 1% insonlar infraqizil nurlarni va yana 1% insonlar ultrabinafsha nurlarni ilg'ay olish qobiliyatiga ega. Svetoforning kerakli chiroqning yonishini kutib, inson o'rtacha 2 hafta umrini ketkazadi. Normal inson kuniga o'rtacha 5 marta kuladi. 24 soat davomida inson o'rtacha 48 mingta so'z aytadi. Bizning ko'zlarimiz tug'ilganimizdan o'z holicha qoladi. Biroq burun va quloqlarimiz hech qachon o'sishdan to'xtamaydi. Tongda inson kechki vaqtiga nisbatan 8 mm'ga balandroq bo'ladi. Ko'zni fokuslovchi muskuli kuniga 100 ming marta harakatlanadi. Oyoqlar shuncha harakatni amalga oshirishi uchun bir kunda 80 km masofani bosib o'tish kerak bo'ladi. Inson bir kecha kunduzda o'rtacha 500 ml teri ajratadi. Nemis olimlarining tadqiqotlariga ko'ra, yurak xuruji ehtimolligi boshqa hafta kuniga nisbatan dushanba kuni yuqori bo'lar ekan. Suyak po'latdan 5 marotaba pishiq hisoblanadi. Ko'zlarni ochgan holda aksirish mumkin emas. O'rta hisobda olinganda, umr davomida yurak 3 milliard 300 million marta uradi. Bu yog'ini o'zingiz tasavvur qilib olavering. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.